barcha izman taklif qilardim e'tiboringizga, iltimos shu tomonda turishingiz. Sal shoshilmaysiz. Demak, barcha izman taklif qilardim. Ona boringizga shukr. Azlar o'g'illar qizlar kelinglar marhamat. Fol, ketdi. Azlar mana ona haqida gapirar ekanman. Qaraylarki, ona bu 3 harfdan iborat chiroyli so'z. Ona so'zini eshitganda kimningdir qalbi, kimningdir vujudi va yana kimningdir yuragini titroq bosar ekan. Albatta. Onajon, siz so'ragan har bitta so'z, har bitta satr siz uchun. Farzandlaringizdan men bitta narsani so'ramoqchi edim birinchi navbatda. Mana shu sovg'adan oldim. Demak, o'g'illar, qizlar yonlariga kelinglar. Kelinglar. Onajon, iloji bo'lsa meni yonimga keling. Keling onajon. Keling. O'g'il qizlaringiz nechta? Qo'qqisami? Boringizga shukr sizlar. Qolganlari qani? Rossiyada. O'g'illar hammasi yurishuvdi shu yerda. Hammasi bo'ldi. Kelinglar, kelinglar. Eng yaxshi ko'radiganim, xo'p. Azlar bitta narsani qalban eshitinglar va bitta narsa so'ramoqchiman. Eng yaxshi ko'radigan o'g'li siz, ha? Hammasi. Xo'p. Xo'p. Bo'lmasa men sizga bitta narsa aytaman, mana o'g'illar qizlari. Sizlar qizlari sizlar, to'g'rimi? Farzandlaringizga bolam seni yaxshi ko'raman deb har kuniga bir marta peshonasidan tutbag'ingizga bosasizlar. Endi sizga bitta gap, erkak zoti bormi? Erkak zoti. Yaxshilab eshitinglar. Kelinglar. Erkak zoti ovoz ochamiz. Turmush qurganimizdan oldin ayolimizga jonim seni yaxshi ko'raman. Gulim seni yaxshi ko'raman. Sen mana hayotimsan. Sen mana borimsan degan gaplarni ko'p aytamiz. Ammo Dilbar opani o'g'illari, ammo nafaqat sizlar. Bu yerdagi barcha erkaklar bir bora o'ylab ko'ringlar, bir bora ona sizni yaxshi ko'raman deb aytib ko'rganmisizlar? Boringizga shukr sizlar. Bu gapni nima uchun aytdi bilasizlarmi? Onangiz bugun 80 ni qarshiladi. Ammo men hali 18 yoshda ekanman bu onamga. Lekin eng kattasi siz, ha? O'g'il farzandlarni. Necha yoshingizdasiz? 58, ha? 60. Bir marotaba ona sizni yaxshi ko'raman deb aytganmisiz? Apa, sizni yaxshi ko'raman, apa. Onajon, har bitta farzandingiz aytsinmi? Opasi yaxshi ko'raman. Yo'limizga bosh o'tgan bo'l. Doima aytgan paytingizda shunaqa 150 ta odam bo'lganmi? Yo'q. Hech kimga eshittirmay aytaman. Bugun eshitamiz. Ma'am, yaxshi ko'raman sizni. Sağ ol, ma'am. Ko'p yoshlar bilan yana bir marta baxtli bo'ling. Bugun yaxshi ko'raman. 100 yoshingizda. Opa, sizni yaxshi ko'raman. Jon vaqtingizga sog' bo'lasiz. Sizni opa bo'lganingizdan tum xursandman. Lan baktım ama işinin aşını görüyorum. Ama yakışı yaramaz. Endeştiler azlar. Kaydı çözsem yetedi kolum. Duasıdan ravandır yolum. Şimdi var mı? Daima ayarları izleyip koyuyorlar erkekler. Hafa bulma sen benden gülüm. Men senemez. Men onam yakışı. Lapay degin har bir so'ziga tik boqmagin,
onam ko'ziga. Ey, baxtimizga kirsinlar yuzga. Men onamni yaxshi ko'raman. Qarangki, o'shanda boyagi ayol bormi? Eridan so'rabdilar. Sizga qarang, ikkita uchtadan o'g'il tug'ib berganman deganida bitta gap aytgan ekan yana. Dardimizga bo'lolgan malham. U bizlarga doimo hamdam. Ey xotin, agar 10 ta o'g'il tug'ib bersang ham men onamni yaxshi ko'raman. Xafa qilsak, ularni nogoh dil og'riydi bo'ladi gunoh. Sabri sen ham bo'l bundan ogoh. Men onamni yaxshi ko'raman. Azdan men bu gaplarni bejiza aytmadim. Endi qaranglar, farzandlar yaxshi ko'rgan ona orangizda ko'psizlar. Orangizda kim men farzandimga yolg'on gapirmaganman deb ayta oladi? Onajon, 80 ni qarshilaysiz. Farzandlaringizga yolg'on gapirganmisiz? Yo'q. Yo'q, ha? Bugun meni ko'rib xursand bo'ldingizmi yo'q? Xursandsiz, ha? Endi men bitta gap aytaman. Meni ko'rib xursand bo'lgan bo'lsangiz, men hozir bitta gap aytaman. Agar xafa qilsam uzr so'rayman. Onalar, mana shu yerda o'tirgan onalar sizlarni barchangizlar yolg'onchisizlar. Hozir men sizlarni barchangizni yolg'onlaringizni isbotlab beraman. Agar yolg'on o'z isbotini topsa, har bitta yolg'onga qarshi chiqasizlar. Bu qarsak bor-ku, men uchun emas. O'zingiz uchun. Demak, yolg'onlarni eshitishga tayyormisizlar? Nodir vafo birinchi raqamli bo'lgan gapni. Onasi bor insonning bu dunyoda qami yo'q. Bularning qami yo'q, bularning. Onasi bor insonning bu dunyoda qami yo'q. Armon yetar dilida hech kimsadan kami yo'q. Bir chindim osh qolsa ham bolam senga qornim to'q. Degan so'zlarim eslab bugun ko'zlarimdan dam. Essiz yolg'on ekan u so'zlar. Meni o'ylagan odam. Mana bu go'shtni yegin. Ol. Jonim bolam. Mana bu go'shtni yegin. Men uncha yoqtirmayman. Onam so'zi xush yoqib yer edim. Qoldirmayman. Bola edim, g'or edim, tashvish nima bilmayman. Bugun shularni eslab netay, netay ko'zlarimdan nam. Essiz yolg'on ekan u so'zlar. Men o'ylagan ona. Ustinga ko'rpani yop. Ustinga ko'rpani yop, isib ketyapman bolam. Deya meni sovuqdan asrab kelganlar xardan o'zini barq sanardi. Der edi meni lolam bugun shularni eslab netay ko'zlarimdan nam. Yolg'on ekan u so'zlar. Meni o'ylagan ona. To'g'ri bo'ladi. O'zi kiymay kiydirgan 40 yamoqda yursa ham armonlarim so'ldirgan armon bag'rin tirsa ham bolam yig'lamasin deb kulgan kulgan ichi kuysa ham bugun shularni eslab netay ko'zlarimdan nam. Essiz yolg'on ekan so'zlar. Meni o'ylagan onam. Endi qarang, hayot menga o'rgatding. Hayot menga o'rgatding, berding menga ko'p saboq. Farzandlardan nishona ona sochidagi oq. Onam ramzi qilay edi. Oq sutun oqlay qandoq. Sabri bularni o'ylab netay ko'zlarimdan nam. Essiz yolg'on ekan so'zlar. Meni o'ylagan ona. Yolg'onchi onalar umringlar uzoq bo'lsin. Hamma ishda shu gapmi? Ömürlerimiz ebedi olsun, balam, tatlı balaca, ota, enin bilen, kavmu, kardeşim bilen, ömürlerimiz ebedi olsun, tap kallarımı toylara yakışmıyla çıktım, ben bunu bir namı bulamam.
Onajonim, bor izga shukr. Ana endi sovg'alarni topshiringlar birinchi yetim.